Assalomu alaykum. Yoshlar tele radio kanali orqali muntazam ravishda namoyish etib kelinadigan avtopatrul dasturi e'tiboringiz markazida. Ba'zi bir tomoshabinlarimiz avtopatrul efirga ketyaptimi deb bizdan so'rab qolishyapti. Haftaning payshanba kunlari Yoshlar tele radio kanali orqali avtopatrul uzluksiz ravishda efir yuzini ko'radi. Poytaxt yo'llaridan o'z safarini Toshkent viloyatiga ko'chirgan avtopatrul ijodkorlari bugun Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda reyd o'tkazishadi. Bunda bizga axborot xizmat xodimlari yaqindan yordam berishadi. Demak, yaqindagi daqiqalar davomida yoshlardan uzoqlashmang. Biz bilan qoling. Avtopatrul bu safar targ'ibot tashviqot ishlari uchun Toshkent viloyatining Ohangaron va Olmaliq shaharlarini tanladi. Bunda bizga Toshkent viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, axborot xizmati xodimi va boshlig'i Rustam Asqarov yordam beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Toshkent viloyatiga xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Demak, biz targ'ibot tashviqot ishlarini Toshkent viloyat hududida o'tkazishga qaror qildik. Tayyormisiz? Tayyormiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Marhamat. Rustam, biz Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga tasvirga tushirish uchun buyurtma berganimiz edi. Toshkent viloyatining Ohangaron va Olmaliq shaharlari tanlandi. Bunda bir hikmat bormi? Nima deysiz bu haqda? Umuman olganda Ohangaron shahri Toshkent viloyatini, ya'ni boshqa viloyatlar bilan bog'lovchi shahar hisoblanadi. Sababi bu yerdan vodiy yo'nalishiga, ya'ni boshqa viloyat vakillari tranzit o'tadi va ko'pkini harakat jadalligi yuqori bo'lgan avtomobil yo'limiz. Shuningdek, ushbu hududlarda yo'l transport hodisalari boshqa hududlarga nisbatan ko'proq sodir bo'ladi. Va shu sababli ham aynan ushbu hududda aynan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida reyd tadbirlari, profilaktik tadbirlar o'tkazish maqsadga muvofiq deb bildik. 2022 yilning 1-yanvar sanasidan 30-apreliga qadar Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan jami 163963 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Shulardan 57478 tasi qo'pol qoidabuzarlik hisoblanadi. Bu Vazirlar Mahkamasining 173 sonli yangi tahrirdagi qaroriga asosan yengil avtotransport yuk tashish qoidalari, ya'ni tepaligiga 1 metrdan oshiq bo'lganligi uchun to'xtatildi. 1 metrdan baland bo'lmasligi kerak. Haydovchi bilan tushuntirishlarni olib boramiz, me'yoriy hujjatlarni taqdim etyapti. 1 metrdan sal uzun ekanda. Yo, 1 metrdan uzun. Shuncha maqsad to'xtashi sizga o'sha Vazirlar Mahkamasining yangi 172 sonli qarorini tushuncha berish maqsadida. Keyingi safar bu qoida buzarligi sizga mayli birinchi safar ogohlantirish, bilmagan bo'lsangiz yangi tahrirdagi qaror. 1 metrdan oshmagan taqdirda va yonlari 0.5 santimetrdan oshmagan taqdirda yuk tashlashingiz kerak. Ya'ni maxsus bagaj qo'yib tashlanadi shunda ham. Hozir sizda bagajingiz ham yo'q ekan, aka-jon. Bagaj bor, tagida qolib ketganda. 1 metrdan keyingi safar oshirmaysiz. Sizga ogohlantirish tariqasida tushuntira olaman, boshqa bunaqa qilmayman, aka-jon. Qo'qiy yo'l yaxshi yetib olasiz. Umuman Toshkent viloyati barcha viloyatlarni Toshkent shahri bilan bog'lovchi avtomobil yo'lidan tashkil topgan. Sababi aynan Toshkent shahriga kiruvchi barcha viloyat mehmonlari Toshkent viloyatini hududidan o'tadi va bizda ko'pgina xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'llar mavjud. Masalan, A373, M39, M34 xalqaro va davlat ahamiyatiga ega bo'lgan TOR-R6, TOR-R12, ya'ni Bo'stonliq tumaniga olib boruvchi avtomobil yo'llaridan iborat. Va shuningdek, bizda mana sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining qariyb 30-40% ushbu hududdan o'tuvchi tranzit avtomobillar, ya'ni boshqa viloyat vakillari sodir qilishadi. Shu sababli ham Toshkent viloyati aynan
boshqa viloyat bilan bog'langanligi uchun ham juda ham muhim hisoblanadi. Jadallik yuqori, birgina vodiy yo'nalishini oladigan bo'lsak, bir kunda 30 ming ko'payib ketgan vaqtlari 30 mingdan ham oshib ketadigan, ya'ni transport vositalari qatnovi 30 mingdan oshib ketadigan kunlar ham bo'ladi. Oldingi eski tahrirdagi yo'l harakati qoidalarida ham ortilgan yuk transport vositasini boshqarayotgan haydovchini atrofni ko'rishga xalaqit berish kerak emas. Qaysi marta burilganda aniq ketdi. Yo, tushundim, eshitdim mana. Bu hozir ko'ryapsizmi? Sizni bu to'sib turibdi. Yo'lni to'sib turibdi. 50 ta oshib yurmayman. Tushundim, yo'lni to'sib turibdi birinchi navbatda. Ikkinchisida yangi yo'l harakati qoidalari bo'yicha yuqori chiqish qoidalari, ya'ni gabaritdan 50 santimetrdan ortiq chiqish mumkin emas. Yangi shaha dedim hozir. Ha. Qonunli qarorga asosan. Eshitdim. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksi 125-1 moddasiga ko'rib jarima to'lanadi. Bu narsa ma'muriy huquqbuzarliklar materialini ko'rib chiqish vaqtida aniq bo'ladi. Shu sababli ham aynan Toshkent viloyati hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transportlarini oldini olish juda ham muhim hisoblanadi. Aynan endi harakat tezligini aytadigan bo'lsak, Toshkent shahriga yaqin qolganligi uchun ko'pchilik tezroq manzilga yetib olish maqsadida tezlikni oshirishga harakat qilishadi yoki manzilga yaqinlashib qolgan uchun uyquni qizg'anib uxlamasdan harakatni davom ettirishadi. Va buning oqibatida yoki tezlik yoki uxlab qolish oqibatida ko'pgina yo'l transportlari sodir bo'ladi. Buni oldini olish maqsadida hozirgi kunda aynan Toshkent viloyati hududida 60 ga yaqin foto video qayd etish texnika vositalari faoliyat yuritadi. Bunda ya'ni statsionar, xalq tili bilan aytganda 3 oyoqli radarlar va maxsus Nexus 3 rusumli transport vositasiga o'rnatilgan maxsus avtomatlashtirilgan foto video qayd etish texnika vositalari faoliyat yuritayapti. Assalomu alaykum. Toshkent viloyati yo'l harakati boshqarmasidan kapitan Sarifman. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Nima bo'ldi mashinaga? Qahalaga bo'ldi. Qachon? Kecha. Yo'q, bunaqa holatda haydash emas. Buni mexanizmni yechib qo'yganingizdan keyin buni evakuator yordamida olib borish kerak edi manzil. Yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgandan keyin rasmiylashtirishdi, to'g'rimi? Qachon? Sizlarni qo'ydi. Endi bitta narsani to'g'ri tushuning. Sizning bu harakatlanishingiz boshqalarni harakat xavfsizligi rahna solish kerak emas. Mana mana shunaqa holatda transport vositasini boshqarishingiz boshqa harakat ishtirokchilariga xalaqit berish kerak emas. Siz lekin mashinani, ya'ni evakuatorga ortib, kerakli joyga eltishingiz kerak edi. Nega siz ko'chada haydab yuribsiz? Tushunasizmi? Bu narsa mumkin emas. Mumkin emas. Sababi sizda mana bu laboy oynasiz, umuman tashqi yoritgichlarsiz. Yoki bo'lmasa tuzuk, davlat raqam belgisiz transport vositasini boshqarishingiz bu boshqa harakat ishtirokchilari xalaqit beradi. O'shaning uchun hozir mashinangizni evakuatorga ortamiz, kerakli tartibda jarima maydoniga qo'yamiz. Sababi siz shunaqa harakat qilib boshqa harakat ishtirokchilariga xalaqit berayotganingiz va bunaqa tartibda yurish mumkin emas. Tushundingizmi? Hozir bunga aniqlik kiritamiz transportingizga nima bo'lganligi bo'yicha. Agar yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari rasmiylashtirilgan bo'lsa, unda sizga yana ruxsat beramiz evakuatorga ortib faqat boshqa harakat ishtirokchilariga xalaqit bermasdan harakatlanishingizga. Tushundingizmi, hurmatli haydovchi? O'tgan 4 oy davomida 1316 ta holatda haydovchilar uyali aloqa vositasidan foydalanganlari aniqlangan. 19302 ta holatda svetoforning qizil chirog'ida harakatlanish aniqlangan. Aksariyat haydovchilar bilan suhbatlashish chog'ida radar vositalariga nisbatan salbiy munosabatlar juda ham ko'p ekanligiga guvoh bo'lamiz. Lekin sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari tezlikni me'yordan oshirish oqibatida yuzaga kelayotgani ham hech kimga sir emas. U jarohat olayotgan kimlarning akasi, kimningdir opasi yoki kimningdir ukasi bo'lishi mumkin. Shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Umuman sizga ayrim raqamlarni aytib o'tmoqchiman. Masalan, 2017 yilda viloyatimiz hududida atigi 4 ta dona fotoradar qurilmasi bo'lgan. 2017 yil vaqtida 65-70% yo'l transport hodisalarimiz
aynan tezlik oqibatida sodir bo'lgan. Hozirgi kunga kelib, mana 50 dan ya'ni ortiq foto, video qaytishlarga vositalarimiz faoliyat yuritayotgan bo'lsa, hozir shu ko'rsatkich 35-32% ga tushgan, ya'ni tezlik oqibatidagi ya'ni yo'l transport hodisalari 35-32% gacha kamaygan. Demak, radarlarning ham o'ziga xos profilaktik targ'ibot tomonlari va bunga yaxshi natijalar ko'zga tashlanmoqda. Fotoradarlarning asosiy, ya'ni bizga beradigan yutug'i bu og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarini oldini olish. Ya'ni uzoq yo'lga bilamiz, har doim hech kim bir o'zi chiqmaydi. Ya'ni yo'lovchilar bilan yoki bo'lmasa vodiydan qatnovchi taksi yoki boshqa vohadan taksi orqali chiqadi. Buni ya'ni tezlik oshirish oqibatida demak yo'lovchilar haydovchi bilan birgalikda yo'lovchilar ham hayotda xavf ostiga bo'ladi. Oldinlari aynan mana shu tezlik oqibatida bitta transport vositasidan hatto 3ta 4talab inson o'limi bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Hozir esa shuni ya'ni natijalar ya'ni tezlik oqibatida shunday avariyalar kamaygan. Lekin salmoqi kam bo'lishiga qaramasdan umuman soni yuqoriligicha qolmoqda. 34804 nafar haydovchiga nisbatan o'tgan 4 oy davomida Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari xavfsizlik kamarini taqmaganlar uchun ma'muriy bayonnoma tuzishgan. Avtomobil qayta jihoz qilingan. Oching. Ro'yxatdan o'tkazilmagan. Shuni oching bagajini. Hurmatli haydovchi, O'zbekiston Respublikasini 2020-yildagi 758-sonli Vazirlar Mahkamasini qarori bor. Unda yozilganki, agar transport vositasini yoqilg'i turini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, unda tegishli tartibda ruxsatnoma olish kerak. Ichki ishlar vaziri. Yaqin oldingda? To'g'rimi, men bilmayman. Ruxsatnoma olmasdan turib, siz transport vositasini yoqilg'i turini almashtirib olasiz. To'g'ri. Gaz uskunasini o'rnatasiz. O'rnatasiz. Bu mumkin emas. Mumkin emas. Endi O'zbekiston Respublikasida belgilangan qonunlarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksi 125-moddasiga ko'ra transport vositasini belgilangan tartibda foydalanishdan man qilingan darajada foydalanayotganligingiz uchun avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yamiz va sizga elektron tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Endi undan keyin siz belgilangan ya'ni muddatdan o'tgan qarzdorligingiz bor, o'sha narsalarni to'liq bartaraf qilgandan keyin va uskunani yechganingizdan keyin avtoulovni transport sizni olib chiqib ketasiz. Ohangaron shahrida olib borayotgan reydlar davomida Spark rusumli avtoulov to'xtatib tekshirilganda transport vositasining barcha hujjatlari mavjud, lekin transport vositasiga ya'ni yoqilg'i turi o'zgartirilganligi va gaz uskunalari balonlari o'rnatilganligi ma'lum bo'ldi. Lekin ushbu o'rnatilganligi to'g'risida transport vositasiga hech qayerga transport vositasi qayd qilish guvohnomasiga qayd qilinmagan. O'shaning uchun hech qanaqa qo'llarda ruxsatnoma ham yo'q. Bu narsa 2020-yil Vazirlar Mahkamasining 758-sonli qaroriga ko'ra tegishli tartibda ruxsatnoma olgandan so'ng amalga oshirilishi kerak bo'lgan. Shuning uchun haydovchiga nisbatan elektron tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtoulovni vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yamiz. Haydovchini bundan tashqari hozirgi kunda muddatdan o'tgan qarzdorliklari ham mavjud. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda aynan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'llarimizda, ya'ni fotoradarlar faoliyat yuritadi. Aynan shu yo'llarda tezlik oqibatidagi yo'l transport hodisalarimiz soni kamaygan. Davlat va mahalliy ahamiyatga ega bo'lgan yo'llarimizda fotoradarlar hozircha kam. Sababi birinchi biz xalqaro yo'llarni qamrab olishga harakat qilamiz. U yo'llarga ham navbatma-navbat o'rnatilib boriladi. Shu o'rnatilgandan keyin u yo'llarda ham tezlik oqibatidagi yo'l transport hodisalari soni keskin kamayadi degan bizlarning maqsadimiz bor. Transport vositasini qarama-qarshi yurgizish bo'yicha 4 oy davomida Toshkent viloyati bo'yicha 316 ma'muriy bayonnoma tuzilgan. 406 nafar haydovchi o'tgan 4 oy davomida Toshkent viloyati ichki ishlar xodimlariga bo'ysunmagan. Toshkent viloyati yo'l harakati boshqarmasidanmi? Haydovchi tekshirish maqsadida to'xtatilganda
Meyor hujjatlarini talab qilganda avtotransport qaytish guvohnomasini taqdim etadi. Uyda unutib qoldim deganlarini tushuntirib o'tishdi. Ularga nisbatan Vazirlar Mahkamasining 407 sonli qarori yozilsa, elektron tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, 291-chi modda yozilsa, avtotransport tizimiga jarima jazo qo'yib turiladi. Nima qani qayd qilish guvohnomangiz, ya'ni transport stasi? Uyda qolib ketibdi. O'zi bormi asli? Sizga nisbatan chora ko'riladi, e'tirozingiz bormi shu narsa holat bo'yicha? Yo'q. Yangi umuman yo'l harakati qoidalaridan xabaringiz bor, oldingizda yurishingiz kerak, bilasiz, to'g'rimi? Navbatdagi Nexia 2 rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda, haydovchidan, ya'ni mavjud hujjatlari so'ralganda, faqatgina haydovchilik guvohnomasini taqdim qildilar. Transport vositasini qayd qilish guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Shuning uchun haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksi 135-chi moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilyapti. Avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Assalomu alaykum. Viloyat GAIDA inspektori Asqarman. Yaxshimi, sizsizmi? Haydovchilarning ishonch qog'ozlari bilan haydovchilik guvohnomalari o'rib ketgan ekan. Yo'q ekan. Yo'q, yo'q, to'g'risini gapmi yo'q. Haydovchi guvohnomangiz qayerda? Uyda. Uyda. Ha, mo'cho, yozsana chiqadi deyapman. Yo, uning uchun bir sizga tegishli hujjat bo'lish kerak-ku. Menga tegishli hujjat, hozir hamma narsani shu shoshilib bilan chiqib tashlab ketman, lekin. Masalan, shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bo'lish kerak-da. Aytibman, hammasi uyda topdi. Endi bugun boshqa mashina bo'shatib qo'yildi, ochildi. Endi O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksi 135-chi moddasi belgilab berilgan. Masalan, bo'ynimizga olyapmiz. Afg'onistonman deb, aka, sizlar onuzga qaranglar deyman. Endi to'g'ri, haydovchilik guvohnomangiz bo'lmasa, bizda to'g'ri tushuningda. Ha, mana unga ko'r, yozgan familiya cho'p etdi. Yo, endi u rishon bo'lgan bo'lishi mumkin. Ukajon, yaqinda olganman, ha, tushundim, rishon bo'lgan bo'lishi. Yaqinda almashtirgan, bir oy ham bo'lgan. Ko'rdin? Qarzdorliklari ham bormi deyman? Yo'q, qarzdor. Ikkita bor ekan. Bor ekan. Bor. 135 ming qanchadir? Kecha olganimda muddat o'tgan, buni ham ikkalasini ham muddat o'tib ketgan, 3 kundan muddat o'tib ketgan. Ikki, qara, bu menda emas, bu o'z kecha sotib olganman, kuni kecha. Hali dokument qilishga vaqt ham bo'lgan, ochib ketdi. Ha, ishonchnoma qilganmi? Qilganim yo'q. Hech narsa yo'q, va? Kecha olganman deyapman. Hurmatli haydovchi, endi to'g'ri tushuning. Qonunchiligimizda belgilangan tartibda ushbu holatga chora ko'rilish belgilangan yo'l patrul xizmati inspektoridan qonuniy faoliyat olib boradi. Siz ishonchnomasiz, endi siz boshqarganligingiz, haydovchilik guvohnomangiz yo'qligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. O'tiring. O'tirib oling oldingizda. O'tirib olmang. Siz haydovchi unaqangiz yo'q, vakolat yo'q. Agar haydovchilik guvohnomangiz bo'lganda, marhamat, yoningizga o'tirib oling. Iltimos. Ohangaron shahrida olib borayotgan reydlar davomida navbatdagi Spark rusumli transport vositasi to'xtatilganda haydovchi hech qanday hujjatlari yo'qligi, ya'ni transport vositasi yaqinda sotib olganligi va o'zini nomiga o'tkazilmaganligi, shuningdek haydovchilik guvohnomasi yonida emasligini ta'kidlab o'tdilar. Ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksi 135-chi moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Hurmatli haydovchilar, unutmang, hayd transport vositasini sotib olganingizdan keyin o'z nomingizga o'tkazishingiz va transport vositasini Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasidan ro'yxatdan o'tkazishingiz shart. Xo'p, transport vositasi kimga tegishli? Mamatov Olimjonga tegishli. Olimakaga tegishli. Olimaga kim bo'ladi sizga? Yo'q, mashinani yaqinda sotib oldim. Sotib oldingiz? Endi hali siz har qog'oz qilmadingiz, ishonch qog'oz qilmadingiz. Hali sotilishga qog'oz tashlab qo'ygan. Hammasini qilyapman. Prosod tizim mazasi yo'q, shunga kanalga chiqdim, doriga. O'z og'zingiz bilan aytyapsiz, sotib oldim deyapsiz. Lekin bu kimga tegishliligini biz bilmaymiz-a. Yo'q, pasport ko'rgan hamma narsa. Tushundim. Nima bo'lganini biz xullas bilmaymiz-a. O'shaning uchun holat bo'yicha, ya'ni ishonchnomasiz yurish mumkin emas. Siz ishonchnomasiz chiqib ko'chaga noto'g'ri chiqibsiz. U odam ham ishonchnomasiz sizga transportasini berishga umuman haqqi yo'q. U odam ham huquqbuzarlik sodir qilgan. Shuning uchun sizga nisbatan, u odam kelganki ularga nisbatan ham ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi tegishli tartibda. Avtoulov vaqtinchalik jarimaga qo'yib turiladi. Hurmatli haydovchi, orqa davlat raqam belgisi qayerda? Mashinani yuvdirgandik kecha. O'zi qayerda davlat raqam belgisi?
Bu Moykeden gitti Moykeden. Moykeden? Ya hazır. Ozu var mı kanı? İşhanede ya. İşhanede? Hayal bulan çıkıp mı? Endi doğru çünüyüm ana. Daha rakam belgisiz yürüyüş bu Özbekistan Respublikasi'nde yani mamur hukukçuluk hesaplanadı. Siz orka devlet rakam belgisiz hareketleriniz taklanan. Şu an için siz Özbekistan Respublikası mamur hukukçuluk torsa kodeksi 125. maddesi 5. kısmı ki koru mamuru beyanım rasmileştirildi. Avtolov cari meydana koyuladı. Bunun sebebi ake siz orqa davlat raqami belgisiz har xil huquqdorlik sodir qilishingiz mumkin. Maxsus avtomatlashtirilgan foto video qaychisining vositalariga tushmasligingiz mumkin. O'shaning uchun sizga nisbatan chora ko'rishga majbur. Hujjatlaringiz. U siz davlat raqami belgisi qattaligini bilmasangiz, u birov foydalanayotgan bo'lishi mumkin-ku. Mashinam, ikkinchi mashinamni ikkalasini yuvdik aka. Bu Lacetti'mi? Ha, Lacetti. Mana qilgan qoida buzarligingiz bo'yicha e'tirozingiz bormi aka? Yo'q. Davlat raqam belgisini olib kelasiz. Buzarlik bo'yicha jarimani qoplaganingizdan keyin mashinangizni ochib ketasiz. Bering. Dayinsiz bilan sug'urta kelasiz. Maşallah morabız. Endi qaringda, hurmatli haydovchi, qoida buzarligingizni tushunib yetdingizmi? Nimaligini? Endi. Agar mana mashina qancha bo'ldi olganingizga? 5 kun bo'ldi. 5 kun bo'ldi. Endi 5 kun anaqa-yu? O'zi 10 kun ichida deyapti-yu. Yo'q. Tushundim. Shundan 5 kun bo'ldi. Endi baribir davlat raqam belgisini mashinani borib ro'yxatdan o'tkazganingizdan keyin davlat raqam belgisini taqib olishingiz kerak. Uyxonada turish kerak emas mana shu. Tushunasizmi? Hozir endi shu kamera. Endi shunga O'zbekiston Respublikasi Ma'mur javobgar to'g'risida kodeks bor. Unda 125-chi moddasi 5-chi qismi, ya'ni davlat raqam belgisiz harakatlanish. Shunga sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtolo vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Aka, o'zi o'qituvchi bo'lsa, endi men sizga to'g'risi endi hozir instrument ham yo'q uchun men uyga kelyapman. Shunday uyga kelaman, to'xtayman, shuni qadiman deb kelyapman. Tushundim aka, endi davlatdan olgandan keyin taqib olish kerakda. 5 kun bo'libdi-da olganingizga. Yo'q aka, hozir nomerdan keldimda bo'ltkaga yo'q edi, o'shanga olib. Ha, bo'ltkaga oldim-da siz. Ha, hozir oldim, men uyga ketyapman. Taqib olmaysizmi aka? Uni yo'q-u, nimada qatiraman? U komandir, siz ham to'g'ri tushuning. Tadbirimizni asosiy qismi tungi reyddan iborat. Tungi vaqtlarda asosan haydovchilar qanday xatoga yo'l qo'yishadi? Birinchi navbatda haydovchilarimiz tomonidan charchoq alomati bo'lsa ham uxlab qolish. Ya'ni yo'lda ketayotgan vaqtida uzoq yo'l yurganligi sababli uxlab qolib, yo'l transport vositasiga uchrash. Bundan tashqari, mast holda transport vositasini boshqarish va quvib o'tish qoidalarini buzish, ya'ni bunda yo'lda ketayotganda, ya'ni o'rtada, ya'ni ikkiga ajratuvchi to'siqlar bo'lmagan joylarda quvib o'tish qoidalarini buzgan haydovchilar qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketadida va qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan transport vositasi bilan to'qnashuv sodir qiladi. Yoki bo'lmasa, qayrilib olish joylarida o'zini, ya'ni to'g'ridan kelayotgan transport vositalariga yo'l bermasdan ulguraman deb shoshma-shosharlik bilan qayrilib olgan vaqtida, ya'ni qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan transport vositasini urilishi oqibatida ham yo'l transport hodisalari kelib chiqadi va bundan tashqari, ya'ni hozirgi kunda uchrayotgan yo'l transport hodisalarimizdan biri voyaga yetmagan, ya'ni haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan fuqarolar tomonidan transport vositasini boshqarish oqibatida ham yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Masalan, yil boshidan beri 18 yoshgacha to'lmagan haydovchilar tomonidan
to'rtta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Aynan bular ota-onalarning bee'tiborligi, transport vositasini haydovchilik guvohnomasisiz farzandlariga berish oqibatida ham sodir bo'ldi. Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari o'tgan 4 oy davomida 1312 nafar haydovchiga nisbatan mast holatda transport vositasini boshqarish bayonnomasini tuzganlar. Kunning yorug' vaqtida Toshkent viloyatining Ohangaron shahrida reyd o'tkazgan ijodiy guruhimiz tunda Olmaliq shahriga yetib keldi. Bu yerda qoidabuzarliklar bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz. Olmaliq shahrida, ya'ni Amir Temur ko'chasida olib borilgan reydlar davomida changan oyna ortuvchi transport vositasi qizil chiroqqa bo'ysunmasdan harakatni davom ettirdi. Yo'l patrul xizmati inspektori ushbu qoidabuzarlik yuzasidan uni to'xtatganda, yo'l patrul xizmati inspektori qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakat davom ettirdi. Olib borilgan chora-tadbirlar natijasida bu changan rusumli transport vositasi ko'p qavatli uylar tegi tashlab ketilgani aniqlandi. Haydovchi qochib ketgan. Hozirgi kunda, ya'ni dalolat nomi rasmiylashtiriladi, avtolovi evakuatorga ortib, vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Nima deb o'ylaysiz? Yo'l patrul xizmati xodimidan haydovchi nega qochadi? Hech qachon bir sababsiz haydovchi yo'l patrul xizmati inspektoridan qochmagan. Bunga oddiy sabab yoki transport vositasini mast holda boshqarayotgan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam, tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqarayotgan bo'lishi mumkin. O'sha holatdagina haydovchi YPX inspektoridan bo'ysunmasdan qochib ketadi. Bunday holatlar bizda ko'p uchraydi. Sababi mana kunda Toshkent viloyatida xizmatga jalb qilingan xodimlar tomonidan 3-ta, 4-tagacha, ya'ni yo'l patrul xizmati inspektorini qonuniy talabiga bo'ysunmagan holatda mavjud. Bu holatlarda haydovchini, ya'ni davlat raqam belgilari qayd qilinadi va ushlash choralari ko'riladi. Agar masalan oddiygina Olmaliq shahrini misol qiladigan bo'lsak, shahar ya'ni kirish, ya'ni joyi bitta joydan. O'sha joydan kiriladi shaharga va o'sha joydan chiqiladi. O'shaning uchun ham haydovchini chiqib ketish ehtimoli kam. Ushlash choralari ko'riladi, boshqa choralar ogohlantiriladi va bundan tashqari aynan transport vositasini davlat raqam belgilari yozib, tegishli bildirgi asosida qidiruv-surishtiruv inspektorlariga bildirgi orqali murojaat qilinadi va ushbu haydovchini transport vositasi kerak bo'lsa uydan olib chiqib kelinadi. Ehtiyotsizlik va e'tiborsizlik aksariyat hollarda biror bir ko'ngilsizlik bilan yakun topadi. Ayniqsa, transport vositasini qarovsiz qoldirish, maxsus belgilangan joylardan tashqariga qo'yib ketish g'araz niyatda yurgan kimsalar tegirmoniga suv quyadi. Bunga Toshkent viloyatining Zangiota tumanida sodir bo'lgan transport vositasini olib qochish bilan bog'liq hodisani misol qilib ko'rsatish mumkin. Toshkent shahrida yashovchi 1960-yilda tug'ilgan fuqaro o'zi qorovul bo'lib ishlaydigan Zangiota tumanidagi dorixonaga navbatchilik qilish uchun Lada 2112 rusumidagi oq rangli davlat raqam belgisi 01B891AB bo'lgan shaxsiy avtomobilida keladi. Mashinani ko'chada qoldirib, o'z ishlari bilan mashg'ul bo'ladi. Ertalab soat 6:30 larda tashqariga chiqib, transport vositasi joyida yo'qligini ko'radi va zudlik bilan ichki ishlar organlariga xabar beradi. Joriy yilning 4-may kuni Toshkent viloyati Zangiota tumani Erkin mahalla fuqarolari yaqinida joylashgan dorixona oldidan 1960-yilgi tug'ilgan fuqaroga tegishli bo'lgan Lada rusumli transport vositasi noma'lum shaxs tomonidan noma'lum tomonga olib qochib ketiladi. Ushbu holatda fuqaro navbatchilik qismiga xabar bergandan so'ng tezkor surishtiruv va qidiruv ishlari amalga oshiriladi.
olib borilgan tezkor qidiruv surishtiruv ishlari natijasida avtolot Sirdaryo viloyatida yo'l chetida qarovsiz holda topiladi. Endigi navbat transport vositasini olib qochgan shaxsni aniqlashga qaratilgan. Yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari tezkor xizmat vakillari bilan hamkorlikda bir qator tadbirlarni amalga oshirishadi. Nihoyat kalavaning uchi topilib, gumondor qo'lga olinadi. Ma'lum bo'lishicha, u spirtli ichimlikdan mast bo'lgan holda ushbu qing'ir ishga qo'l urgan ekan. Endi u qilmishiga yarasha qonun oldida javob beradi. Aptekada tungi qorovulchilik paytimda menga tegishli Lada rusumli avtomobilim noma'lum shaxs tomonidan olib qochib ketildi. Men o'sha paytda ichkarida aptekaning orqa tomonlari obyektlarini qarab yurgan paytim bo'lgan edi. Chiqsam avtomobilim yo'q. Zudlik bilan GAI xodimlariga xabar berdim. GAI xodimlari shu zahotiyo ko'p o'tmay 5-chi kuni taxminan 7-8'lerde avtomobilimi topib qaytarib olib kelib berishdi. Men GAI xodimlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. 2022 yilning 1-yanvar sanasidan 30-apreliga qadar Toshkent viloyati hududida jami 277 yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Shulardan 205 nafar inson tan jarohati olgan. Piyodalar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarlik ham anchayin salmoqli. 4 oy davomida Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari 17608 nafar piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzganlar. Haydovchilik guvohnomalaringiz qayerda? Uyda. Uyda. Nimaga yoningizda olib yurmaysiz? Yo'q, kecha ham davr so'rab hozirgani qolib ketdi. Yo'l harakati qoidalari bo'yicha va O'zbekiston Respublikasi belgilangan tartib bo'yicha, ya'ni shaxsiy tasdiqlovchi hujjat, texpasport yoningizda bo'lishi kerak. Obязательно. Shuning uchun hozir topsangiz topdi, topmasangiz sizga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Biz qachon Toshkent viloyatiga safar uyushtiradigan bo'lsak, avtopatrul tomonidan haydovchilarni hujjatlarsiz boshqarib yurganlik holatlari ko'plab aniqlanadi. Bu nima bilan ko'proq bog'liq bo'ladi? Endi hozirgi kunda bilamizki, haydovchilik guvohnomasida ya'ni olish tartiblari ham umuman olganda mast holda transport vositasini boshqargan haydovchilarimizni haydovchilik guvohnomasi mahrum bo'lgandan keyin qayta o'qitishligi va haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lish ham ancha qiyinlashdi. Ya'ni ko'pgina haydovchilar haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay qolyapti hozirgi vaqtda. Buning natijasi endi baribir ko'pgina qiziqqon haydovchilarimiz haydovchilik guvohnomasiz transport vositasini boshqarishmoqda. Endi hozirgi kunda bilamizki, yangi tartib bo'yicha ancha yengillashgan. Agar hamma hujjatlarimiz joyida bo'lib, ya'ni elektron tarzda yangi namunadagilarni olgan bo'lsak, oddiygina ID karta orqali ham transport vositasini boshqarish mumkin. Bunda faqat haydovchi yangi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan bo'lishi va ID karta yoki biometrik pasport ega bo'lgan oldida olib yurishi kerak bo'ladi. Transport vositasini qayd qilish guvohnomasi yo'q menimcha. Shunaqa. Ko'kat qo'yganmiz qatta. Yo'q. Uyda. Bugun olibdi-da, sotib oldim. Ha, planshetda chiqyapti bunaqa tonirovka. Tonirovka chiqyapti. Chiqyapti. Ha, bor. Tonirovkasi bor. Vat, shoshnoma. Transportdan qaytib yuborilgan. Olmaliq shahrida tungi reydlar davomida Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatilganda haydovchidan tegishli hujjatlar so'ralganda faqat haydovchilik guvohnomasini taqdim etdi va transport vositasini ya'ni kimga tegishliligi va ishonchnoma bor yo'qligi planshet orqali tekshirilganda ham chiqmadi va shuning uchun ham transport vositasini qayd qilish guvohnomasi va ishonchnoma yo'qligi uchun avtouloni vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi va haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi.
Rustam bugün avtopatrul muhlisleri Toshkent viloyatining Ohangaron ve Olmaliq shaharlarida o'tkazilgan targ'ibot tashviqot ishlari haqida ma'lumotga ega bo'lishdi. Taassurotlar qanaqa? Endi ko'rib turganingizdek, baribir yo'llarda harakat ishtirokchilariga xalaqit berib, yo'l harakati qoidalarini buzayotgan harakat ishtirokchilari bor. Ularga endi qoida buzarligi uchun ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish bizning vazifamiz. Sababi baribir ma'muriy huquqbuzarlik uchun rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalar bu ham bir profilaktika. Yo'l transport hodisasini oldini oladi. Ko'rib turganingizdek, faqatgina qo'pol qoida buzarliklar, ya'ni hujjatsiz yoki bo'lmasa transport hodisasini noqonuniy qayta jihozlab olgan yoki bo'lmasa ishonchnomasiz transport hodisasini boshqarayotgan haydovchilar aniqlandi ushbu reydlarimiz davomida va ularga qonuniy choralar ko'rildi. Rustam, albatta, avtopatrul ijodiy guruhi keyingi dasturlar davomida ham Toshkent viloyatining boshqa hududlariga ham safar uyushtiradi. Unda albatta bizga hamroh bo'lasiz degan umiddamiz. Xudo xolasa, ya'ni bizda bilasiz 22 tuman shaharimiz bor. Ushbu tuman shaharlarimizda har birda kerak bo'lsa, shu profilaktik tadbirlarni amalga oshiramiz va shu joylarda harakat xavfsizligini ta'minlab, qonun ustuvorligini ta'minlaymiz. Demak, olib borayotgan ishingizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Hamisha salomat bo'ling. Sizlar bilan esa keyingi dasturlargacha xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.